بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عزيز ومحترم كتاب سوار برادر لب سيزدرگا هلال ناشرياتنم yana bir yangi asarini taqdim qilishdan bag'oyat xursandmiz. Bu asarning nomi mazhabsizlik islom shariatiga tahdid soluvchi eng xatarli bid'atdir deb nomlangan kitob. Bu kitobning mualliflari islom olamining ulug' allomalaridan bo'lgan zot shayx doktor Muhammad Said Ramadan Buti rahmatullahi aleyh hisoblanadilar. Bu kishi islomiy mazhablarni, islom ummatini birligini saqlab turuvchi omillardan biri ekanligiga to'la ishongan zotlardan edilar. Shuning uchun mazhablarni taqdirlash, ehtirom qilish, ularga amal qilishga doimo kishilarni ma'ruzalarida, xutbalarida, yozuvlarida, kitoblarida chaqirib turar edilar. Shu bilan birga mazhabsizlarga, bemazhablarga bo'lgan raddiyalari ham ko'p edi. Ular bilan jonli muloqotlarda bo'lib, haqiqatni tushunishga, tushuntirishga uringan zotlardan edi. Ushbu kitobda ham ana shunday uchrashuvlardan ba'zilari haqida xabarlarni berganlar va mazhab haqiqatini mo'min musulmonlarga tushuntirish uchun juda ko'p hujjatlarni, dalillarni, tushuntiruvchi omillarni keltirganlar. Hozirgi kunda mo'min musulmonlar ichida ushbu muammo juda dolzarb muammo bo'lib turibdi. Chunki ba'zi bir kishilar mazhablarni e'tirof qilmasdan odamlarni tashvishga solish ishlarini olib bormoqdalar. Bu esa mo'min musulmonlar ichida saflarida juda ham noxush bir holatlarni paydo bo'lishiga sabab bo'lmoqda. Ana shu e'tibordan avvalda Islom uz saytida nashr qilingan ushbu kitobni o'zbekcha nusxasini kitob shaklida ham chiqarib mo'min musulmonlar ommasiga yetkazish qarori qilindi. Muqaddamalar yozildi, xulosalar qo'shildi. Oqibatda mana siz o'zingiz ko'rib turgan go'zal bir kitob demak yozilib, bitirilib, chop qilib, nashr etib chiqarildi. Buni har bir mo'min musulmon inson diqqat bilan o'qib, o'zining mazhabini, haqiqatini, mazhabni tutishning foydasini, mazhabdan chiqishning zararini va boshqa ko'pgina yaxshilik, xayr barakalarni sababchisi bo'ladi. Shuni o'rganadi, o'ziga singdiradi va nihoyatda yaxshi bir holatga tushadi. Chunki Muhammad Said Ramazon Buti rahmatullohi alayhiga o'xshash katta allomalarni din diyonat uchun, mo'min musulmonlar uchun ma'lumot sifatida ta'limot sifatida yozgan asarlari albatta barakotli bo'ladi, xayratli bo'ladi. Biz ushbu kitobni chopga tayyorlashda, chop qilishda ishtirok etgan barcha azizlarimizga tashakkurlarimizni izhor qilamiz va muhtaram o'quvchilarimizni bu kitob bilan tanishish, uni olib o'qib, ushbu mavzudagi ma'lumotlarini yana ham ko'paytirish, tartibga solish, mazhabni tutib borishni foydalarini ilmiy asosda o'rganishlariga da'vat qilamiz. Alloh subhanahu va taolo bu kitobni hammamizga xayrli, barakotli bo'lishini nasib etsin. Va bu kitobni muallifi yaqindagina shahid bo'lgan Shayx Muhammad Said Ramazon Butini rahmat aylab qoldirgan ilmlari, jumladan ushbu kitoblarini ajr savoblarini ham u kishini ruhlariga erishtirib, oxiratdagi maqomlarini yuksalishiga sababchi qilishini Alloh subhanahu va taolodan
سورة الضالة القرمز وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.